Qayerni qo'ylari, aka, bular? Surxondaryoni qo'zilari. 2,5 milliondan qanchagacha? 2,5dan 2,3gacha bor. 2 million 300dan 2,5 milliongacha. 2 oylik bormi? 2 oylik, kattasi 2 oylikdan oshgan, qolgani 2 oylik. Ha. 2 oy, 3 oylik qo'zilar ekan. 2 million 300dan 2,5 milliongacha. Oxirgi narxi qancha ukam bularni? Yo, 2 milliondan berasanmi? Kelishaveramiz. Kelishasan, a? Necha oylik shunda bular? Necha oylik oyligi? 2 oylik qo'zilar ekan mana, aka. Kelishamiz deyapti. 2 million, 2,5 million. Surxondaryoni qo'zilari. Qattiq qo'ylari bular, aka? Samarqand qo'ylarimi? Zoti nima bular, zoti? Aralash. 4 oy, 5 oylik bor ekan, a? Narxlari qanaqa? 4,2dan kam. 4 million 200 mingdan kami bor. Qayerni qo'zilari bular, ukam? Surxondaryo. Surxondaryoni qo'zilari. 2 oylik bormi? 1,5 oylikdan 2 oylikgacha. 1,5, 2 oylik qo'zilar ekan. Doim sotasizmi? Sotaman. Doim sotadigan bo'lsangiz, nomeringizni aytsangiz, man YouTube'ga. 95lik nomer ekan. 551. 551. 59 00. 59 00, a? Aloqaga chiqamiz. Aloqaga chiqar. Ha, Mingtagacha. mingtagacha topib beradigan yigit ekan mana, aka. Katta, kichik. Narxlari qanaqa, narxlari? Narxlari bularga ikkiga qo'shsa beraveramiz. Bir joyda ko'proq olsa. 2 milliondan ustida, ikkiga sal sal qo'shsa beramiz deyapti. 2 million. Nechta bo'lsa topib beramiz. Ha, mingtagacha topib beraman deyapti mana, aka. Surxondaryo. Bor. Zoti nima shunda bularni? Hisor aka, bor. Hisori, доставка si bor ekan O'zbekistonni hamma joyiga. Hisori qo'zilar. Erkak urg'ochi aralashmi? Aralash. Bosh desa boshini to'p beramiz. Erkak desa erkak. Ha, erkak desa erkagini saralab beramiz, urg'ochi desa urg'ochisini saralab beramiz deyapti. Mayli ukam, rahmat. Qattiq qo'ylar ukam bular. Surxondaryo. Necha oylik? 1 yosh qo'ylar, a? 1 yosh qo'ylar. Narxini nima deyapsan? 6 milliondan kami bor ekan. 6 milliondan kami bor. 1 yashar qo'zilar. Qanchadan ukam katta qo'chqorlar? Bir joyga 12dan so'rayapmiz. 12 milliondanmi? Qimmat emasmi? Kelishib beramiz. Voy. Zotkami bular? Qattiq qo'ylari? Tojikiston, Dushanbe. Tojikiston Dushanbeni qo'ylari ekan, zotka. 12 milliondan. Aka, Xo'sh, bularni 3,5 milliondan 4 milliongacha so'rayapmiz. 3,5 milliondan 4 milliongacha. Mana bu boshqa qo'y, bu naslda qo'chqor. Qozog'istonni qo'ylarimi? Qozog'iston Qorabuloqdan o'tgan shu qo'zi qo'chqorli. 3,5, 3 oylik qo'zilar. Ha, Sifati yaxshi. 6 million olsa yana kelishadigan joyi bor. Butun O'zbekiston. Постоянный sotadigan bo'lsangiz, nomeringizni ayting. 99lik 99lik 723 723 30 30 70. 70. Aloqaga chiqaverasizlar, xaridorlar. Rahmat. Uch bola bilan olaverasiz. Yo, gapirib tursangiz bo'ldi. Qanchadan, aka, bular? 5dan. 5 milliondan kami bor. Necha oylik qo'zi? 6 oylik bo'lyapti yana. 6 oylik qo'zilar ekan. Qayerniki? Surxondaryo. Doimiy sotadigan bo'lsangiz, nomeringizni bering, xaridorlar chiqadi. 99lik. 138. 138. 51 11. 51 11 ekan mana aka. Doim bo'ladi qo'y, qo'zilar. Erkak, urg'ochi, Surxondaryoni Hisori qo'ylari kerak bo'lgan odamlar aloqaga chiqaverasizlar. Kelaveradi. Har tarafdan. Aka, qayerni qo'zilari bular? Samarqandniki, a? Qancha narxlari? Necha oylik? 6 oylik qo'zilar ekan. 4 200 000dan. 4 200 000dan 6 oylik qo'zilar. 5,5 milliondan 6,5 milliongacha ekan qo'zilar. 5,5 million bu tomondagilari. Mana kattalari 6,5 million ekan.